Ondan sizlerini kurtarmak çiğdim. Onu turgan joydan qattiq zilzila qo'zg'atib yuborgan shekilli. U shunday vajohat bilan ustimga qarab dumalab keldi-ki. Gap bunday. Hech qanday zilzila bo'lgani yo'q. Undan ko'ra hammani oldida tarvuz olib kelib yana maqtamoqchi edim deb qo'ya qol. Seni deb tarvuzimiz bittaga kelmaydi. Balki bittaga emas, ko'proqdir. Nima bo'pti? Yerda hali to'lib tosh yotibdi. Bilmaz voy, qochib yurmasdan bodring tersen bo'lmasmidi? Menmi? Men sizlarga shuncha bodring terib beramanki, qanchaligini o'zim ham bilmayman. Bilmayman. Men bilaman, voy, hech qancha teramisan, chunki hammasi terib bo'lingan. Atam, lekin mana ko'rasizlar, baribir eng kattasini teraman. Ko'rasizlar? Qatar, maqtanchoq. Nega yo'lingga turib olding? O'tib ketay. Bilaman sizlarni. Meni urgan kim bo'ldi? Osmondan bir narsa tushdimi? Ehtimol oyning bir parchasi uzilib tushib, boshimga tekkandir.
Vajaba. Oydan toshlar tusha boshlabdi. Bu sizlarga bodring emas. Siz Gullar shahrining so'nggi yangiliklarini eshitdingiz. Voy, voy, bilmas voy. Bodring topdingmi? Qanaqa bodring? Bodringlaring o'zlaringa bersin. Unda nima u bodringga o'xshagan? Hech ham unaqa emas. Voy, muncha qopalsan. Hech qisi yo'q. Nega uni bekitasan? Bekitmasam, hozir men topdim degan gap boshlanadi. Buni biz topdik, biz birgalikda topdik. Bilmas voy, bunga aloqasi yo'qdi. Bilaman sizlarni. Voy senchi, bilmas voy, sen topganingni hamma aytamiz. Faqat ko'rsatsa bo'lgani. Bir martagina ko'rsam? Mayli, ko'ra qolinglar. Voy! Voy! Tosh ko'pmi? Toshlar. Oydan tushdi. O'zi oydan tushgansan. Sizlarni qarang-u, voy saqla, yaproqchalar, ro'molchalar, ko'ylakchalar, paypoqchalar. Hali shunaqamisan? Mo'chichak bo'ldi, yig'lama. Bilmas voy topganini hamma-hammaga aytishga va'da berdik-ku. Bajaramiz va'damizni. Qani ketdik. Bo'pti, ketdik. Ih, men xom kalla. Hechamda xom kalla bo'lsam, oy parchasi bo'lgan tosh toparmidim? Bilag'on, menga qara. Bu Salom. Gap bunday. Nima qilmoqchisan? Ha, mana voy, oydan tushgan tosh. O'sha yerga stol tortmasiga qo'ya qo. Bu tosh. Oydan tushgan. Oyda borib uxla. Nimani kutyapsan? O'zim ham bilmayman. Mana shu tosh oydan boshimga shunday zarb bilan tushdiki. O'sha zahoti yo'q, u yana qaytib uchib ketmasin deb, uni ustiga o'zimni shunday tashladimki. U bo'lsa shpaytda shu. Gap bunday. Sen o'zingni doktor dorixonaga ko'rsatishing kerak. U miyangni tekshirib qo'yadi. Ey yo, men yaxshi borib uxlayman. Bilmas voy kelyapti. Qaranglar uni, ustiga oy tushib ketsa-yam, lekin u soppa-soq. Bilmas voy, o'sha toshni bir ko'rsat. Ha, u toshchi joyiga olib borib qo'ygan. Ha. Oyga-da. Toshini olib borib, uxlatib qo'ygan. Mayli, qarab turinglar, hali hammangiz ko'rasizlar. Gul yaproqlarini ochilishi, moychechak yaproqlari ochilishi, qalampir gul yaproqlari ochilishi, ayiq tovon yaproqlarini ochilishi. Bo'tqa bo'lsa kerak. Ehtiyot bo'l. Tag'im bo'tqa. Doim hamma narsadan norozisan. Ovqatlanish tartibini buzish mumkin emas. Bilag'on qayerda qoldi? Doim kechikib keladi. Endi hech ham ilmiy ish bilan shug'ullanmayman. Uni qara-ya, ehtimol chordoqqa chiqarmiz. Hozir to'xtatinglar. Nega hamma yo ostun-ustun bo'lib ketdi?
Menimcha biz muvozanatni yo'qotdik. Vinchik, menga qara. Agar muvozanatni yo'qotgan bo'lsak, uni topib, hammasini tinchitish kerak. Voy, tentak. Jo'yali maslahat bera olmasang, kim tur? Sen, Shpuntik, meni tentak dema. Hozir bir uraman. Men noroziman. Ovqatlanish tartibini buzish mumkin emas. Men ham rozi emasman. Chiroyli ko'ylagim g'ijimlanib ketdi. Biz ham rozi emasmiz. Xudo olmaga o'xshab, hali pastga, hali tepaga boshimiz g'urro bo'ldi. Meniki ham, indamasiki ham. Unaqa bo'lsa, men ham rozi emasman. Vazinsizlik. Ular vazinsizlik holatini yuzaga keltiradi. Oy toshi va magnit. Agar ularni bir-birlaridan uzoqlashtirsak, o'zaro ta'sir kuchi kamayadi. Agar ularni bir-biriga yaqinlashtirsak, mana u vazinsizlik vositasi u bizning qo'limizda. Shunday qilib endi biz oyga sayohatga chiqishimiz mumkin. Gap bunday. Oyga. Shishajonni o'zi bilan oyda mittivoylar yashaydimi yo'qmi shular haqida bahslashmoqchi. Bizga o'xshaganlarmi? Ha, balki u yerda umuman hech kim yashamas. Bilmas voychi? Nima bilmas voy? O'sha bahslashdimi? Bilmas voy haqida men hech narsa bilmayman. Shunchaki so'radim-da. Nimani? Oydan unga qanday qilib tosh qarsillab tushgani esimga tushib ketdi. Seningcha bilmas voy? Hurmatli munajjim, Shishajon kechikyaptilar. Bu qanaqa tartibsizlik? Qancha kutish kerak?
Jim dostlar, tinchlaning. Biz Vintik bilan Shpuntikni yubordik. Ammo vaziyatga ko'ra professor men bilan bahslashdan voz kechgan ko'rinadi. Nima ham derdik? U ilgari ham bir necha bor shunday qilgandi. Ha, xuddi shunday. Men teleskop orqali aniqladim. Oyda tirik jon ko'rmayapti. Hech qanday hayot belgisi yo'q. Qani, men o'zim bir ko'raychi, xo'pmi? Afsuski iloji yo'q. Ayni paytda ko'kda oy ko'rmayapti. Oy chiqsa, marhamat qilib hammangiz ko'rishingiz mumkin. Unda nega bizni boshimizni qotiryapsan? Biz bu sebekarga yig'ilib o'tiribmiz. Kulcha yeb o'tiribmiz. Hech narsaga tushunmayapmiz. Hech narsaga tushunmayapmiz. Balki oyga uchib, hammasini o'z ko'zimiz bilan ko'rarmiz, ha? Buni iloji yo'q. Zo'r ish bo'lardi-da. Xo'p, men hozir ham uchishga roziman. Ha, mana bunday qarot qoqib, uchib tomosha qilib kelamiz. Yo'q, biz hozir uchmaymiz. Biz avval sayyoralararo uchadigan katta kema yasaymiz. Yetarli miqdorda oziq-ovqat va havo g'amlaymiz va uzoq muddatli ekspeditsiyaga jo'naymiz. Men boshqaraman. Ketdik. Nima uchun nega hech kim qizlar taklif qilmayapti? Aytasan, Chivinxol, bu yaxshi emas. Chivinxol, jonginam, hech kim hech qayoqqa uchayotgani yo'q. Kemani yerdan ko'tarib oyga olib chiqadigan quvvatga ega bo'lgan dvigatelni o'zi yo'q. Bor. Dvigatel bor. Mana u. Yana bir marta. Uni kuchi bilan biz kemada ko'tarilib oyga chiqa olamiz. Oyga ya? Bu qanaqa safsata? Shu oddiy qurilma oyga uchishga yordam bersa ya? Men nazariyotchiman. Meni laqillata olmaysan. Xo'sh, qani o'sha siz maqtangan vaznsizlik, a? Men Axir vaznsizlik bor edi-yu. Ha, bor edi. Bor edi. Endi g'oyib bo'ldi. Mana u. Vaznsizlik burnimda qo'nib turibdi. Yo'q, yo'q, tavba qildim. Endi hech qachon fan bilan shug'ullanmayman. Yo'q, o'ylamayman ham. Boshqalar oyga uchaverishsin. Boshqalar oydan mittivoylarni topa qolishsin. O'shanda hamma bulag'on to'g'ri aytgan ekan deyishadi. O'zlari uyalib qolishadi. Hatto shisha jonam. Yo'q, fan bilan shug'ullanmaslikka qaror qildimmi? Demak, hech qachon shug'ullanmayman. Endi tushundim. Mochichak, uyg'onsang-chi, bu menman. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bulag'on yo'qolib qoldi. Bilmas voy. Yo'q, bulag'on yo'qoldi. Voy, bu haqda hamma-hammaga xabar qilishimiz kerak. Men hammaga aytib bo'ldim. Chivinxon, qanaqasan o'zi? Nega meni kutmading? Moychichi, xafa bo'lma. Bulag'onni birgalashib qidiramiz. Qanday qilib? Shunday qilib ketdik. Bulag'onni topamiz. Bulag'on qayerda qoldi ekin, ha? Ana bo'lmasa, hech kim hech narsani bilmasa ya? Og'aynilar, Vintigam yo'q-ku, Shpuntigam. Bilmasvoy, sen nima deb o'ylaysan? Men ki u bulag'onni qayerdaligini bilaman. Bilsang ayt. Nomuncha indamas.
Bo'pti. Shundoq ham aytaman. Bilag'on vaznsizlikdan keyin ko'rinmaslikni kashf etgan. Nima? Shunday bir moy yaratdiki, uni badaniga surtdi-yu, g'oyib bo'ldi. Vinchikchi, shpontikchi. Moyni oldin shpontikka, keyin vinchikka surib sinab ko'rdi. Ha, men ham ko'rinmas bo'lib qolishim mumkin. Anoylardan emasman. 1 2 3 4 5 6 7 ketdi. Ko'rinmaslik holati. Tentaklik holati ana shunaqa. Nima? Nima deding? Hozir bir tushiraman. Ana qayerda ekan? Bilag'on. Demak, bilag'on minsiz raketa yasashga qaror qilibdi-da. Oydan tushgan toshni kim topdi? Hechqisi yo'q. Men ham olimligimni isbotlayman. Bugunoq o'sha vaznsizlik qurilmasini olaman-da, tuzataman. Uni chi? Uni baliqda sinab ko'raman. Voy, qaranglar, Vintik Shpuntik. Bilag'on jon, xayriyat topilding. Biz uni topdik. Bu yerda nima qilyapsizlar, ha? Bu raketami? Yana qizlarni taklif qilmabsan, ha? Bari bir uchmaydi. Uchadi. Uchadi. Raketa uchishga tayyor. Og'aynilar, hammasi hal bo'lgan. Ertaga ertalab hammamiz oyga uchamiz. Men oddiy qonunni aniqladim. Oydan tushgan tosh oy to'lgan kuni topilgan. Ha, og'aynilar, biz shoshilishimiz kerak. Oy to'lgan vaqtdagina tosh quvvatga ega bo'ladi. Va bu quvvat bir necha kunga yetadi. Ishonmayman. To'lin oy? Bu g'irt tentaklik. Hammasi fanga zid bo'lgan xulosa. Buni tekshirib ko'rish mumkin. Biz asbobni olamiz va qani u? Asbob uchib ketdi. Uşaylar, uşaylar onu. Vazinsizlik asma boşandı. Hoş, kiyimini geçiler. Hozir uni suniy nafas oldiraman. Suniy? Yo'q, hech qachon. Asbob qayerda? Uni qayoqqa yashirding? Bu kalla emas, qovoni o'zi. Qo'y yuboringlar meni, qo'y yuboringlar. Bo'lmasa hozir ko'rasizlar. Hozir senga asbobni ko'rsataman. Ha, hali urushasanmi? Qanday qilib oyga uchamiz endi? Asbobni suvga tashlash qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Sizlarni qarayu. Cho'ka boshlashim bilan asbobni qo'ynimga berkitib oldim. Men asbobni saqlab qoldim. Sizlar esa menga yopishib ketdinglar. Saqlab qolding? Senga o'xshagan qutqaruvchidan chiqqaning uchun oyga uchmaysan. Kim menmi? O'sha oyni boshimga ham urmayman. Kerak emas. O'sha oy bilan og'iz birni o'pishib beringlar. Xo'pmi? Ah!
qaraya, ola oygimiş. Mana, senga teşekkür cevap geldim. O'zing yever. Bilmas voy. Men bilag'on bilan gaplashib ko'rmoqchiman. Balki o'ylab ko'rar. Axir oyga uchishni juda ham xohlagan edingku. Keragi yo'q. Xolasam o'zim boshqa oyga uchaman. Bilasanmi? O'ylab topdim. Sen bizning signallarimizni qabul qilasan. Xolasang, shaxsan o'zim xabar yuboraman. Oyda sayr qilib xabar yuborarmishlar. Qanaqa xabar bo'larkin, ha? Masalan, salom yo'llayman. Salom. Salomingni boshingga uramanmi? Moy chechak, boy chechak. Sen qo'pol bo'lasan. Xola shunaqami? Endi o'zingdan ko'r. Yana teşik külçeyim var mı? Ha? Aç kız! Kim? Men mi? Oldim geki geni juda yaxshi bo'ldi. Bo'lmasam-chi, axir ikkimiz ham dardimiz birda. Qanaqa dard? Seni ham, meni ham oyga olib ketishmayapti. Oyga borish menga mumkin emas. Men og'irman. Raketa meni ko'tara olmaydi. Buni senga kim aytdi? Doktor Dorijon. Bekor aytibdi. Raketada uchayotganlarni bari vazinsiz holatda bo'ladi. Xoh, Dorijon bo'lsin, xoh, Doktor Jon bo'lsin. Voy, og'irmisan, yengilmisan, raketaga baribir. Hech kim, hech nima og'irlik qilmaydi, tushundingmi? Axir bu nohaqlik-ku. Nimasini aytasan? Shunaqa nohaqlikki, buni aytib ham bo'lmaydi. Menga qara, bog'irsoq. Ikkalamiz bir bo'lib shu nohaqlikni tuzatsak bo'lmaydimi, ha? Ha, buni uddalasa bo'ladimi? Ha? Bo'lmasa-chi? Bu yoqqa. Nega imillayapsan, bo'lsang-chi? Shoshma, bilmas voy. Charchaganga o'xshayman. Nega o'zing bilan ovqat olding? U yerda turli meva-chevalar to'lib yotibdi deb aytdim-ku. Bordi-yu, bo'lmasa-chi? Qanaqasiga bo'lmaydi, koinot g'amlab qo'ygan. Mazalimikin? Mana ko'rasan, yetib borishimiz bilan bizni mehmon qilishadi. Bilasanmi, men vazinsizlikni unchalik yaxshi ko'tara olmasam kerak. Ha. Qo'rqyapsanmi? Qora mendan. Yo'q, men qo'rqmayapman. Men hayajonlanyapman xolos. Har holda bitta bo'g'irsoq olay. Voy. Tezroq bo'la qolsang-chi. Ketdik. Oyga uchishni xohlaysanmi o'zi? Ha, bilmas voy. Juda ham xohlayman, lekin uyimni sog'indim. Bo'la qol. Qani, yur, bu yoqqa kel. Ko'ryapsanmi? Mana bu urug'lik qoplarni oyga olib ketishyapti. Sovg'a qilishmoqchi. Ular buni ekishadi. Men qovoq urug'ligiga, sen esa tarvuz urug'lik qopga yashirinasan. Endi boshingdan tarvuz o'zib chiqadi. Tarvuz? Bo'ldi. Startgacha uxlaymiz. Bo'g'irsoq. Nima? Nima gap? Endi hamma bilan birga oyga uchamiz. Xursand emasmisan, ha? Nega? Nega endi xursandman? Qani bo'lmasa uxla. Uxlay qol.
Bilmas voy. Bilmas voy. Raketadan chiqib olsam, uyga qochib ketaman. Bilmas voy, juda ham xolayotgan bo'lsa, oyga o'zi uchaversin. Chechak, nima deyotganingni o'zing ham bilmaysan. Tavakkal qila olmaymiz. Bilog'on, jon bilog'on. Axir kim biladi hali qancha bemannigarchilik qilishi mumkin? U boshqa kim aytdi? Yo'q. Oyga sayohat shunchaki dam olish sayri emas. Ha, gap tamom. Bilmas voy, sezib turibman. O'sha Bilmasvoy tur. Bilmasvoy tur. Falokat. Qanaqa falokat? Falokat og'ayni, falokat. Biz nonushta paytini o'tkazib yuboribmiz. Seni qara-yu, men ko'ngilsiz voqea yuz berdi debman. Beg'amligingga qo'yilman. Ovqatlanish qoidasini buzib bo'lmaydi. Ha. Ha. Vazinsizlik. Biz uchib ketyapmiz. Demak, biz uxlab yotganimizda bilag'on va mittimoylar kemaga chiqib olishgan. Siz yapsanmi, bo'g'irsoq? Biz oyga uchib ketyapmiz. Qaysi oyga? O'sha uchmoqchi bo'lganimizga-da. Yur, kayutalarni aylanamiz. Biz kirib Salom, mana biz keldik deymiz. Hayratdan og'izlari ochilib qoladi. Bu yerda negadir hech kim yo'q. Bu yerda ham hech kim yo'q. Mana bu yerda umuman hech kim yo'q. Raketada yolg'izmiz shekilli, a? Qanaqasiga yolg'izmiz? Shunday yolg'izmiz, vassalom. Lekin raketani kim uchirdi ekan, a? Men uchirganim yo'q. Diqqat, diqqat. Uchish qoidasiga binoan nonushta tayyorlang. Yasha bor, bilag'on. Bilag'on jon. Ehtimol. Bilag'on. Bilag'on birinchi. Bilaman, u birinchi. Yana shunaqa ikkinchisini topib ko'rchi. Qayerdasan? Bilag'on birinchi. Bilag'on birinchi. Bilaman, muncha qaytarasan. Markaziy boshqaruvning bosh kompyuteri Bilag'on birinchi. Siz bilan ishlashga tayyor, gapiring.
Kompyuter. Gapiring. Nimani gapiraman? Bu qanaqa hazil? Aldadingmi? Ha? Gapiring. Nimayam derdim? Oyga uchaveramiz. Yashavor. Siz xursandmisiz? Men juda ham. Aha, umuman olganda albatta xursandman. Nima? Men uchishni xohlagandim va uchdim. Men ham nihoyatda va haddan ziyod xursandman. Shu munosabat bilan ha, ijro etishga ruxsat eting. La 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 la. Chigirtka o't ustida o'tiribdi. Chigirtka o't ustida o'tiribdi. U ham yashil tusda. Ну давай, ayt. Nimani bosay, qayoqqa buray? Nima uchun? Bulog'on bo'lmagandan keyin bu yerda men boshlig'imanda. Raketani boshqaraman. Diqqat, diqqat. Umumiy boshqaruvning bosh kompyuteri gapiryapti. Yaxshi eshitildimi? Bu yerda men boshlig'iman. Ola, o't ustida kompyuter o'tiribdi. Chigirtka. Kompyuter. O't ustida o'tirdi chigirtka. O't ustida o'tirdi. Zeleniki. Tab yashil rangda. Hammasini adashtirib, hammasini unutib qoyil qildi kompyuter. Shart shurt vassalom. Kosmonavt shunday bemani gaplarni aytib o'tirsa, u kosmik kemani boshqaruvini qayerdan bilsin? U hech qayerga uchib bora olmaydi. Vazinsizlik meniki. Xolasam oydan tushgan toshni ham o'zim bilan olib ketaman. Olsang olaver. Men boshqaruvni o'chiraman. Diqqat. Oyga tusha boshlaymiz. Voy, bu nima? Bu qayoqqa kelib qoldik? Sekinroq. Menimcha bu chindan ham oy. Qanaqasiga oy? Axir oy kichkina edi-ku. Voy, hozir ustimizga qulab tushadi. Tentak, oy bizga emas, biz oyga qulab tushyapmiz. Biz ha? Ha, hozir shunday gursillab tushamizki, keyin moy chechakka salom yo'llaymiz. Gursillaymiz? Men hech ham gursillashni xohlamayman. Xohlaysanmi, yo'qmi? Raketa o'chirildi. Qanday o'chirildi? Qanday yoqilgan bo'lsa shunday o'chirildi. U qanday yoqilgandi? Qanday, qanday? Raketani kimdir o'chirgan-ku? Faqat men emas. Sen emas? Kechasi oyga uchgim kelmay qoluvdi. Keyin qandaydir kichkinagina xonaga kirib qoldim. O'shanda Eh, yolg'iz o'zim uchishim kerak edi-da. U mashina hech narsani his qilmaydi o'ylayapsanmi? Adashasan, men ham sezaman, his qilaman, alam qilar ekanda. Bunaqada kuyib qolishim mumkin. Senga nima yomonlik qildim? Kechirim so'rashing kerak. Kim menmi? Uf, shu kechirim so'rashlarga toqatim yo'q-da. Xo'p, mayli, kechira qol. 100 marta takrorlasang, o'shanda yonaman. 100 marta? Ha. Oldimaysanmi? Kompyuterga chin so'zim. 100 marta. Endi yon. Bu qanaqasi? Men 100 marta desam, sen yonaman deding. Men aytdim. Nima? Bu ayyorlikmi? Yo'q, bu samoviy idrok. Diqqat! Oyga qo'nish dasturiga binoan yengil qo'nish qurilmasini ishga solaman. Voy! Bo'g'irsoq, biz oyga chiqqan birinchi mittivoylarmiz. Tabriklayman, hurmatli bo'g'irsoq voy. Oyga? Men rahbarligimda tadqiqotni boshlaymiz. Voy, qanchalik chiroyli, ha? O'zimizni yerimiz. Endi shaxdam qadamlar bilan. Voy. Bo'g'irsoq, voy. Voy. Bo'g'irsoq.
Agar bu yerda o'simliklar bo'lsa, demak, havo ham bor. Agar havo bo'lsa, hayot ham bo'ladi. Voy, voy, chiday olmayman. Voy, tavba. Havoni ham idishga yig'ishar ekanman. Ay, qiziq-ku. Nega? Bu yerda osilib turibsan? Osilgim keldi, osilib turibman. Senga nima? Bilasanmi, men kimman? Senmi? Ishimni bitirib olay. Havoni tekshirib ko'raman-da. Keyin sen bilan shug'ullanaman. Sen meni topilmamsan. Kim? Men seni topilmang. Endi o'zingdan ko'r. Hey! Men ismim Yıldızcha. Hola, Yıldızcha emish. G'alati roq ekan. Qalpog'i ham ajoyib. Juda ham sirg'anchiq ekan. Voy! Voy, voy! Voy! Mana bu men bob ekan. Aha, mana senga yaramas qaraqcha. Janob Jonsonning suyukli nokini nega uzding, ha? Mana senga. Mana! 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 Quloq soling, bu qanaqasi, nega supurgi bilan urasiz, ha? Voy, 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 nega uryapsiz? Mana, qarang. Hozir yana o'sib chiqadi. Janob Klaus, buni qarang, uzishga jur'at qildi. Nokim, meni nokimni ya. Salomlar bo'lsin. Sizni yerning vakili qutlaydi. Hozir seni shunday o'ynataykki, ushlaylar uni. U nokimni yeb qo'ydi. Voy, voy. Voy, Tik, sen qayoqqa qarayapsan? Bu yaramas meni nokimni sindirdi. Meni nokim. Mendan osonlikcha qutulib bo'lsan. Hali seni shunday o'ynataykki. Qo'yini. Qo'yini. Yana. Og'rimayotganmikin? Balki og'riyotgandir. Voy. Axir o'z ulushini olyapti. Voy. Ulushini? Balki ular ko'kargan joylarini shunday deyishar. O'g'aychalik, yana nima istaysiz? Barını alıp gelivereyim. Karını toyduraman da, keyin boğırsoqni qidiraman. Qayerda bo'lmasin, ovqatlanish yoqimli mashg'ulot. Sayyoralar har xil, lekin mashg'ulot bir xil. Minnatdorman, endi do'stimni izlashga ketdim. Kechirasiz, pul haqida unutdingiz. Nima haqida? Pulni to'lashni. Qanaqa pul haqida, do'stim? Nima desam ekan, bu so'zni birinchi marta eshityapman. Birinchi marta eshityapsan? Politsiya haqida-chi, a? Voy, voy. Mana endi eshitasan. Ana, yana bittasini joylashdi. Joylashgani yo'q. Tashlab yuborishdi. Senda santik bormi? Menimcha, hamma yog'im santik. Tentak, cho'ntagingdan qidir. Meni tentak deya ko'rma, bo'lmasa yeb qolasan. Ha, mana shunday. Ha. Og'ayni, tentak bo'lmay kimsan? Santiklaring ko'p bo'lsa, nega qamoqqa tushasan? Santik nima o'zi?
Buni qaranglar, osmondan tushganga o'xshaydi. Mana ular, santiklar. Uchib ketdi. İsmin nima? Bilmas voy. Voy, tuh! Voy, aynalar, bunda iflos narsani qanday yey olasizlar? Nima, sen yaxshisi qayerdaligini bilasanmi? Albatta. Men uchib kelgan sayyorada. Gullar shahrida. Mana bunday olmalar. Kattaligi 2 qavatli uydek tarvuzlar o'sadi. Ha, voy rostan ha? Har ehtimolga qarshi sizga ularning urug'laridan olib keldik. Sizlarda ham o'sinda. Bizni laqillatyapti. Bir uraman, aldamaydigan bo'lasan. Qani shlyapani cho'z. Yo, shlyapa meniki bo'ladi. Meniki. Bu meni shlyapa. Zoluna. Ha, o'chir ovozingni tentak. O'zing tentak. Mana senga. Demak, sen Bilmasvoy ekanligingni tasdiqlaysan. Ha, men yer kurrasidan uchib keldim. Azizim, hamma shunday deydi. Roslan, tovonlaringni juftla. Ha, men kimligingni juda yaxshi bilaman. Chunki o'zim sizga aytdim. Qo'ysang-chi. Hech ham uning ishini emas. Jinoyatchilar o'z ismlarini o'zgartirib turishni yaxshi ko'rishadi. Mana masalan sen, bugun Bilmasvoysan, ertaga Yengmasvoysan, indinga yana qandaydir shayton voysan. Nima deyapsan? Meni inspektor Miglim deyishadi. Figlim. Figlim emas, Miglim. Jinoyatchi zoti borki, meni ko'rsa qaltiraydi. Bir roke. Hoş, hoş. Burning. Kulağlaring. Ko'zlaring. Menga qarang. Men samoviy sayohatchiman. Sen bosqinchi zamburug'san. Kimman? Mashhur bosqinchi o'g'risan. Sen 33 ta bankni, 147 ta do'konni o'margansan. Voy. Ha, 322 marta ovqatlanib bir tiyin ham to'lamagansan. Ha. Men bu yerga uchib sizga. Uchib nihoyat yetib kelding. Aqlli tuyg'u to'g'rimi? Sizning ishingiz oy politsiyasi qo'lida. Janoblar, bu sizga hazil gap emas. Shlyapa ishla. Ehtiyot qil. Bo'lmasa bir zumda tentaklar oraliga tushib qolasan. Qayerga tushaman? Ha, keyin aytaman. Aychi, o'sha urug'ing qani? Menga aytishlaricha bizda bitta katta noq qulonsini bog'ida o'sar ekan. Ha, men uni yeb qo'ydim. Uni qaray, zo'rsan-ku. Men ismim Mix. Sen Miga deb chaqirsang ham bo'ladi. Urug'lar o'sha men uchib kelgan raketaning ichida. Jim, hozircha bu haqida hech kimga og'iz ocha ko'rma. Qimirla. Senga baribir ishonishmaydi. Ishini pachavasini chiqarganing qoladi. Ishini aql bilan qilish kerak. Senga bir ishonchli mittuvoyni manzilini beraman. Chiqishing bilan to'g'ri uni yoniga borasan, u senga boshpana beradi. Menga qara. O'zini nima uchun qamalgansan? Avval men ovqat uchun bu santiklarni bermadim. Keyin birdan
Men o'sha zamburug' ekanligim ma'lum bo'lib qoldi. Nima? Zamburug'? Zamburug' qo'lga tushdi. Yine pulumga nashr qilinayotgan, siz tahrir qilayotgan gazetada go'yoki meni zavodlarim bizni jonajon oy shahrimizni havosini buzayotgani haqida ahmoqona maqolani kim chop etishga jur'at etdi? Kim? Bu kechirib bo'lmas xato. Men tamom bo'ldim, janob. Ishoning, tajribasiz jurnalist xato qildi. Ha. Shunday. Siz hali ham meni gazetamda muharrir bo'lib qolmoqchimisiz? Meni kechiring, janob, kechiring. Bu gunoh qorayni o'chir va boshqa muharririyatga yaqinlasha ko'rma. Men faqat havo toza bo'lishini xohlagandim. Joyiga qo'y. Bu seni farosatsizliging uchun jarima bo'ladi. Menda bor shu. Hech narsa bo'lmagan deb hisoblayver. Официальное опровержение сообщений «Лунной газеты» о том, что заводы господина Спруца якобы не совсем положительно влияют на состояние атмосферы. Это безусловная ложь. Мы поздравляем господина Спруца и выражаем ему глубокое уважение. Jam. Yaxshi Grizel. Meni gazetamda muharrir bo'lib qolishingizni o'ylab ko'raman. A теперь сенсационный прямой репортаж. Включаем камеру из камеры. Извините, из камеры центральной тюрьмы. И здесь происходит опознание знаменитого бандита и налетчика по кличке Мухомор. Сейчас другой, не менее известный вор и мошенник по кличке Красавчик должен будет опознать своего шефа. Итак, очная ставка. Qayerdaligimni bilasan-ku? Esladim. Sen janob Klonsning bog'idagi qo'riqchisan. Nima? Men qo'riqchiman? Axir men skafandrda edim. Skafandrda? Uni qaraydi. Axir men samoviy sayohatchiman. Biz Bo'g'irsoqboy bilan sizga urug' sovg'a qilishga uchib kelgandik. Siz bo'lsangiz. Bo'g'irsoqboy bilan? Ishonmasang, undan nari o't. Xo'p. Xayr, Bo'g'irsoqboyga salom ayt. Xayr. Bo'g'irsoq. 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 Bu men.
Мен, Бельмасвайма. Да постой же, котик. Перестаньте меня. Тох ты сэнчик. Мене кузатчи баскалин. Баскалин, бомаса керекли джойга хабар каламан. Сызнуши керекли джойга кама койшада. Йо кал бы ярдан, бекерчи. Унда пыль йок. Хазрак бы ярдан, карай на очар. Бе-бе-бе-бе-бе. Sen kaydadı mı? Özüm kettim. Hoş, buğursağa selamma etti mi? Ha? Yok. Bizni Telegramda O'zbek multfilm manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Shunday qilib, boshqa sayyoradan uchib keldingmi? Ha, albatta. Qayerga desang, hatto quyoshga ham uchib borishim mumkin. Juda qiziq, qoyil. Olib qochish kerasiz deyasan. Yordamchilarim bor. Vintik, Shpuntik va Blagon degan. Qo'li gul ustalari boshlari yaxshi ishlamaydi-da. Hammasini ularga ko'rsatish, tushuntirish kerak. Ular menga shunday raketa o'ylab topganki, unda og'ayni oyga uchish mumkin bo'lsin deyishdi. Sen nima? Bilmasvoy. Bilmasvoy? Gap bunday. Sen menga yordam berasan. Nima qilishim kerak? Hech nima. Qanaqasiga hech nima. Shunday hech narsa qilmaysan. Meni shu yerda kut, tezda qaytaman. Bizni chorlar g'aroyib orol, o'xshash yo'q, ajoyib asl. G'am tashvishsiz yashaysan bunda 10, 20, hattoki 100 yil. To'yib o'yna, to'yib puvnagil, xoh qo'shiq ayt, xoh raqsga tush. Shodu quvnoq yayragil bunda, kunlar o'tar shundoq shirin, xush. Ne istesen bunda muhayyo, samolar ham o'xshar yaqinga, nodonlar ham donodek bunda, hazil gap ham o'xshaydi chinga. Xohla o'yna, xohla kuylagil, xoh qo'shiq ayt, xoh raqsga tush. Shodu quvnoq yayragil bunda, kunlar o'tar shundoq shirin xush. Oynatishar bizni har xil navoga, sovurmaymiz, lekin pulni havoga. Shu osmonning ichidami sahnida pishirilgan ne'matlarning taxtida. Demak sen barchaga hurmatli va e'zozli janob Sirutening o'sha kimyo zavodini nazarda tutgansan. Foyda keltirmaydi, debsan. Hozirroq meni qo'layog'im
Bo'shatinglar uni. Ofitserlar, ushlanglar. Yaramasini darhol ushlash kerak. Ana o'sha yoqqa. Bilmas voy, nega har doim yolg'on gapirasan? Iflos havodan nafas olish mumkin emasligini hamma tushunsin degandim. Buni hamma tushunadi. Axir serotonin bu zavodlari shahrimiz havosini zaharlayapti. Ha, men uchib kelgan zahotiyoq aksirishni boshladim. Endi ko'nikdim shekilli. Senga o'xshab hammamiz ko'nikib qolganmiz. O'sha zavodlarni yopib tashlaylar. Vassalom. Sirteni zavodlarini ya? U juda ham boy odam. Ishonchim komil. Uni buyrug'i bilan meni gazetadan haydashdi. Bu qanaqasi? Qanday hayot bo'ldi o'zi bu? Bo'shatyu, Miga bir ishonchli mittovaga berib yuborgan xatni o'zi. Ular bilan birgalikda bo'g'irsoqni topamiz. Urug'larni raketadan olamiz. Keyin mittovoylarga tarqatamiz. O'shanda baxil sirote ko'rolmay yorli bo'ladi. Qadrli do'stim, Julioga turli kalibrli mahsulotlar do'koni. Ilon ko'cha 13-uy. Voy, mana bu boshqa gap. Marhamat, xush xizmat janoblar. Men miltiq deysizmi? Mana bu tada tor, sochma o'qli karabin. Pulemyotcha xohlaysizmi? Ajoyib turidan bor. Bizda umuman hech kim otish niyatimiz yo'q. Понимаю? Понимаю. Тогда могу предложить замечательные кастеты. Дубинка или же... Вот, сверхоригинальная удавка из капронового волокна. Пальчики оближите. О, чувствуете? Одно движение, и вы уже задохнулись, не так ли? Чувствуете? Прекратите сейчас же! Вам письмо принесли, а вы на... Хат? Қанақа хат? Мига? Мені қадырдан достым. Мені шерді күтін, ішкіні хеч кімге ачмайын. Biron-bir shoshilinch ishni fahmlashim zarur ko'rinadi, janob Krabs. Shunday emasmi? Siz har doim sezgirsiz. Buni fahmlash qiyin emas, chunki mayda-chuyda topshiriqlarni janob Sirute telefon orqali aytadilar. Bu safargi ishni
telefon yoki pochtaga ishonib bo'lmaydi. Ha. Masala sizning jurnalistingiz haqida. Yulduzchami? Men uni bo'shatib yubordim. U bo'lsa Bilmasvoy degan bilan topishi u bilan janob Sirutega qarshi fitna uyushtirmoqchi. Janob Sirutega qarshi ya? Hay hay hay. Bu qanday dahshat? Voy. Menga qara. Agar mana bu bilet bilan yulduzchani ko'ngil ochar orolga jo'natmasang, o'zing bu yerdan uchib ketasan. Tushundingmi? Bu sillaga. Tushundingmi? Mana bu adres orqali sen uni topishing mumkin. Hoziroq bajar. Bajar. Janob Krabs, uni o'sha yerda deb hisoblayvering. Nima? Ya'ni o'sha ko'ngil ochish orolida demoqchi edim. Ha. Omadini bersin. Haqiqat go'y. Bulgar. Oli janob Mittvoy. Bunday halolini hech yerda uchratmaganman. Bilmasvoy bilan tanishishga ulgurdingizmi? Ha, albatta. Yo'q, siz hali hammasini bilmaysiz. Bilmasvoy boshqa sayyoradan uchib kelgan va o'zi bilan ulkan o'simliklar urug'ini olib ketdi. Olib kelgan bo'lsa yaxshi. Qani bersin o'sha urug'larini, biz ko'proq daromad qila olamiz. Gap shundaki, urug'lar oy ustida, raketada qolgan. Uni olib kelish uchun pul kerak. Ha, pul masalasi qiyinroq. Undan keyin Bilmasvoy bilan bo'lishishga to'g'ri keladi-da. Bu soddani laqillatish hech gap emas. Menda bir reja tug'ildi. Ha, la'nati, yana tirband. Bilmasvoy, mana qara, bu bizni oy shahrimiz. Bu yerda esa kattakon oy o'rmoni bor. Uning sirlari hammaga ma'lum emas. Bu orol. Ko'ngil ochar orolmi? Boshqa nomi tentaklar oroli ham deyishadi. Bu yerdan hali hech kim hech qachon qaytgan emas. Qaytgan emas? Bilog'on, boshqalar, qiziq, hozir u yerda nima qilishayotgan ekan? Menga qara. Yulduzcha, bu yerda quyoshsiz qanday yashaysizlar? Mittigina oy mo'mani bir zamonlar quvnoq quyosh boqqan ekan mehri bilan. Butun olam haroratga nurga to'lgan turfa qushlar qo'shig'ining sehri bilan. Endi esa koinotda mayus va xomush mittoy mumacha kezarkan yolg'iz. Yashamoq og'ir. Biroq qo'shig'imiz yangraydi hamon. Hamon kuylashadi bu qo'shiqlarni. Oyning yuragida, bag'rida pinhon. Biroq oy sirtida sovuq sukunat. Mittoy mumo, bu ne mashaqqat.
Ko'zlarimga ishonmayman. Hayriyat, seni qidirib topdim. Shoshilinch safarga. Gazetamiz seni ko'ngilochar orolga jo'natyapti. Men sizda boshqa ishlamayman. Keyin sizga ishonmayman. Yulduzcha, jonginam, iltimos qilaman. Agar sen ketmasang, ular meni ezg'ilab tashashadi. Nega u senga yopishib oldi? Uni janob Sirita yuborgan. Ular meni tuzoqqa aylantirishmoqchi. O'zingni jinnilikka solma. Yuborgan joyga borasan. Og'ayni, siz lentani noto'g'ri qo'ygansiz. Oyog'i osmondan degan bo'lardim. Og'ayni. Voy. Shunday qilib, do'stlar, biz Mix bilan maslahatlashib, hissadorlik jamiyati tuzadigan bo'ldik. Aksiya chiqaramiz. U mana bunaqa qog'ozki, ularni sotsa bo'ladi, keyin o'sha puliga urug'ni almashish mumkin. Urug'larni tekinga tarqatsa bo'lmaydimi? Axir u yerdagi mittivoylardan sovg'a-ku. To'g'rimi bilmas qo'y? To'g'ri. Albatta, sovg'a. Nimasini aytasan? O'sha sovg'ani olib kelish uchun biz uchar qurilma yasashimiz kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Ana shuning uchun qadrli do'stlar, biz hammasini xuddi shu ish haqida katta shov-shuv ko'tarishdan boshlaymiz. Radio, televideniye, gazetalar. Bizga boshqa sayyoradan mittivoy uchib keldi. Ha, men uchib keldim. Endi aksiyalarni sotishni boshlaymiz. Yig'ilgan pulga uchar qurilma yasaymiz. Xuddi shunday. Haligi xuddi shunday. Agar oydagilar bu boshqa sayyoradan keltirilgan ulkan o'simliklar urug'i ekanligiga ishonishsa. O'ylab topdim. Bilmas voy, skafandringni hammaga ko'rsatish kerak. Uni qayerdaligini bilasiz. Politsiya. Qimirlamang, hibsga olindingiz. Sezyapsizmi? Siz hibsdasiz. Bularni bari menga yoqmayapti. Qushcha qafasga tushdi. Voy, Umar ketdi. Umar ishdi. Shoshmanglar. Hali ko'rasizlar meldan. Voy, bu qanaqasi? Qopqon qo'yishibdi. Meni qutqaringlar. Ayyo, bo'lmasa o'zlaringdan ko'rasanlar. Tintilsin, hech qanday e'tiroz bo'lmasin.
qitig'im kelyapti. Bir qara, tentaklar oroliga chiptasi bo'la turib, hammani ahmoq qildi. Meniki emas, meni chiptam emas. Men muharrirman. Oy ro'znomasini muharriri Grizzleman. Hamma shunaqa deydi, azizim, deyarli hamma. Bu men, bu esa Janob Julio. Turli xildagi uy ro'zg'or buyumlari hamda paxpoq degandek mahsulotlar do'koni. Boshqa sayyoralik kosmonavtni birinchi bo'lib biz ko'rdik. Rostdanmi, Janob? Ashyo? Salom senga, koinot daydisi. Men uchib keldim. Quloq solinglar, tik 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 tik. Diqqat, diqqat. Doktor Shpiris gapiryapti. Bemorlar har kuni Vabo ko'chasi 15da qabul qilinadilar. Tungi soatlarda bemorlar 2 hissa haq to'laydilar. Tasanno. Birinchi darajali xonalar, birinchi darajali mehmonxona, yuksak darajali men, janob Hans. Men uchib keldim, og'aynilar. Hurmatli xonimlar va janoblar, kunning asosiy yangiligi bu bilmasvoyning aksiyalari. Yerdagi ulkan tabiiy o'simliklarning urug'lari, ularni bizga sovg'a qilishdi. Janoblar, mana ular. Sehrli urug'lar uchun hamyonni katta och. Janob, avval pulni cho'zing. Qani bo'lmasa, eshitinglar. Lekin oldin aksiyani sotib olinglar, tezroq har atrofga jar solinglar. Ulkan o'simliklar jamiyati faqat bizda. U qanaqa bog'? Kosmonavt gapirsin. Men sizlarga bu sizlardan bittangizni ezg'ilamoqchi. Qanday koinot olamini qahrli va badjahl qilib qo'ydi. Voy! Da. Bundan juda ham kam daromad qildik. Demak, bu urug'larga hech kim ishonmayapti. Ana, agar bog'irsoq urug'larni yeb qo'ysa-chi? Ha? Qanday qilib yeb qo'yadi? Ha, agar kemada ovqat tugagan bo'lsa, u urug' tugul kosmik kemani ham yeb qo'yishi mumkin. Qaranglar, qaranglar! To'xtanglar. Nega kirmayapsizlar? Aytishlaricha, janob Bilmasvoy mitvoylarni yermish, shuning uchun uni maxsus skafandrda saqlashar ekan. Qaranglar, u xuddi o'zimizga o'xshagan mitvoy-ku. Ulkan bog' urug'lar yaratish uchun yerdan oyga uchib keldim. Xavli olis yo'l bosib keldi. Chiroy ochsin oydin ham dedi. U begona yerdan ko'xir. O'zimizdek bolai paqir. Qachonki oy bog'ga aylanar, yerdan urug'ni olib kelsalar. U bizga yordam bermoqchi. Ha, yordam beraman. Oy mamada bog' yaratmoqchi. Ha, yaratmoqchiman. Men mashhur bo'laman bu yerda. Nega buni qo'shiq qilyapsan? Oyda, unutdingmi? Biz haqimizda yozadiganlarni kuylashimiz kerak birgalikda. Axir bizga o'xshaysan-ku, sen ham. Ha, bizga o'xshaydi rostdan. Krabs, bu yana qanaqa yangi jamiyat? Qandaydir ulkan o'simliklar? Biz yolg'iz emasmiz. U baribir hech narsa eshitmaydi. Tushlik qilishing yonimga ketdi. Qurumsoq. A? Nima dedingiz? A, darvoqa to'g'ri aytdingiz. Janob Spruts. Ular firibgar. Hech qanday kemayam, hech qanaqa urug'am yo'q. Agar shunday bo'lmasa-chi? Molni hammasini sotib olib, keyin uni 2 barobar narxda sotish kerak deb o'ylaysizmi? A? Agar urug' chindan ham bo'lsa,
ular yaxshigina foyda qilib boyib ketishadi. Keyin yo, men u haqida emas. Mayli, o'zgalar hisobidan istaganlarcha boyishsin. Ammo mana shu o'simliklar bizda o'ssa nima bo'ladi, bilasizmi? U paytda papirus uchun santiklar emas, herting to'lash kerak bo'ladi. Unda hech bir ahmoq bizni sun'iy mevalarimizni, sabzavotlarimizni, plastik konfetlarimizni, paralon shirin kulchalarimizni va hatto xlorli ichimliklarimizni xarid qilmaydi. Hammasi chiqitga chiqadi. Topdim. Aksiyani sotib olib, keyin hammasini yo'q qilish kerak. Bo'lmagan gap. Biz aksiyani sotib olishimiz bilan ular bahosini ko'tarishadi. Rejamiz chigallashib ketishi mumkin. Ha, to'g'ri aytasiz. Aksiya sotuvchilarini yo'q qilish kerak. Oqilona fikr. Agar ular buni xohlashmasa-chi? Ha? Boshqa ilojlari qolmaydi. Janoblar, meni diqqat bilan eshiting. Karlar uchun 3 marta qaytarib o'tirmayman. Shunday qilib, haligi nima edi? Ha, men nima sababdan unutganimni hech kim bilmaydi. Nima haqda gapirganimni ham bilishmaydi. Ha. Eshitaman, janob Spruts. Albatta, vazifamizni bajaramiz, janob Spruts. Jinoyatchilar o'zlarining tashqi qiyofalarini o'zgartirib turishni yaxshi ko'radilar. Masalan, mana sen, bugun koinot kelgin desa, ertaga esa koinot ketgin desasan. Ha, zo'ra, topdim-a, to'g'rimi? Seni kimligingni bilaman-da. Bu 1 million. Keyin yana shuncha olasiz. Bilasizmi, gap shundaki, biz yana ikkita sherigimiz bor. Yo, uchta. Axir ularni quruq qoldirmaymiz. Do'stlik, bu albatta yaxshi. Ayni chog'da bizning suhbatimiz ham do'stona. Shundaymi? Sprutsdan yana 3 million undirish o'zi emas. U juda xasis odam. Agar biz 100, 150, 200, 1 million, ha? Demak, 1 million. Yetar. Mana shu yaramas urug'lar haqida boshqa hech kim eshitmasin. Bilmasvoy, sen bosqinchisan. Nega indamaysan? Bilmasvoy? Hamma shunday deydi. Azizim, bu gal jazodan qochib qutula olmaysan. Xo'sh-xo'sh, Bilmasvoy. Xuddi o'zi menga kerak edi. Sen. Topdim, ha? Ha, topdim. Janob Bilmasvoyni ko'rsam bo'ladimi? Hech kim ko'rmayapman-u. Skafandrni zo'r o'ylab topibsan-da. Inspektor Bigadan uzoqroq yurgan ma'qul. Oho! Bilmasvoy, qara. Sef ochiq-ku. Qadrli do'stlar, biz qochishga majbur edik. Siz bilan yana uchrashamiz va albatta raketa yasaymiz. Sizga ehtirom ila, Miga va Julio. Attang. Endi nima qilamiz? Ularni quvib yetish kerak. Pulni berishsin. Unda qanaqasiga do'st bo'lishadi? Shiyam insofdanmi? Endi o'zlaridan ko'rishsin. At
Endi meni televizorda ko'rsatishmaydimi? Ha? Qovshayapsanmi? Nonushta qilyapman. Axir sen nonushta qilganding-ku? U shunchaki mashg'ulot edi, ishtah ocharga edi. Endi mag'izdan nonushta qilyapman. Mag'izdan? Diqqat, diqqat, shoshilinch xabar. Yillik g'amlangan ozuqa bo'g'irsoqqa 7 kun, 11 soat, 38 daqiqa va 6 soniyaga yetadi. Prim, brim, pif, faf. Sen o'zing prim, bram, pif, fafsan. Ovqatlanish tartibini buzish kerak emas. Ochqozlik tartibini. Kosmonavt harakat qilish kerak. Do'sting Bilmasvoy favqulodda og'ir ahvolda. Aksincha, Bilmasvoy tfu, bemazaligini. Bilmasvoy nima uchun kemaga qaytmayapti? Nima uchun? Nega deganda u ovqat topgan. Ha, mendachi. Xullas, men favqulodda holatdaman. Sen bilan gaplashishni ham istamayman. Kompyuter bulag'on bir o'chadi. Kosmonavt harakatda bo'lishi kerakligi. Ay! Kosmonavt harakatda bo'lishi kerak. Ha. Bu umuman shirin emas. Balki juda ham sho'r ekan. Eha, bu tuz-ku. Tuz bo'lsa, demak tuz bilan yeydigan narsa ham topilishi mumkin. Ha. Marhamat. Uni bir qara. 5-inchi tarelka botkani yeyapti. Sen nima bo'pti? U botkani ustiga qandaydir oq kukun sepib yeyapti. Og'ayni, qanaqa kukun ekan bu? Biron yangi dori bo'lsa kerak, a? Hech qanday dori emas. Oddiy tuz. Eh, oyliklar, tuzni ham bilmaysizlar, a? Nima deyapti o'zi? Qandaydir tuz emish. Hoy. Tuz degani nima o'zi? Axir bu nota, dori mi fa sol. Sol bu tuz degani. Voy, nega bizni boshimizni qotirasan, a? Marhamat, totib ko'ringlar. Juda ham mazali. Og'ayni, menga qara, tuzingdan ozgina ber. Voy, ayyorek. Evaziga nima berasan? Mana ol, santik. Ay, menga sota qol. 3 santik olaman. Menga. Qaysi yurtda bo'lmasin, har dam do'stlashaman yemish topilsa. Bu yerda ham, hatto oyda ham yashashimga imkon topilsa. Qayoqqa qarashni hal qilsam, vaqtida ovqat ham yesam. Do re mi fa sol. Ovqatlansam ertayu to kech. Jonga tegmas bu mashg'ulot hech. Do re mi fa sol. Do re mi fa sol.
Şundan mening baxtim to'kis. Şundan mening shodligim va hayotim. Gar do'stim boshiga tushsa hamki g'am, qutqaraman uni, qo'rqoq emasman. Men albatta topaman uni. Unga yordam zarur bo'lgan kun. Lekin avval men dadil bo'lib olaman. Ovqatlanib, qorin to'qlab olaman. Janoblar, hammangizga ma'lum, biz oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Ya'ni sun'iy sabzavotlar, shirinliklar, shirin kulchalar. Tez kunda bularni barchasi hech kimga kerak bo'lmay qoladi. Bo'lishi mumkin emas. Unda xona vayron bo'lamiz-ku. Sababi nima? Janob Spruts, shuningcha gap tabiiy o'simliklarda. Bu haqda gazetada o'qigandim. Ha, o'sha tabiiy o'simliklar sabab. Ularni mavjudligini kim isbotlaydi, a? U yo'q narsa. Qarshingizda koinot kelgindisi skafandri. Janoblar, axir bu quruq safsata-ku. Hech qanday skafandr emas. O'zim shaxsan tekshirdim. Quruq gap. Janob, bo'lmasa sizingcha bu nima? A, nima? Toshbaqani kosasi. Bunga nima deysizlar? Bugun ertalab Oy dengizining qirg'og'idan topilgan. Nima bo'pti? Oy dengizining qirg'og'ida? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Janoblar, toshbaqalar ko'p emasmi? Bular kosmonavtlar. Kelgindilar. O'zga sayyoraliklar. Ular bizni Oyda tabiiy o'simliklar o'stirish uchun uchib kelganlar. Yo'q, hech qachon. Bu ishni tezroq hal qilish kerak. Buning uchun 3 milliard kerak. Bu pulni havoga sovurish degani-ku. Agar ular bizga 3 milliard berganlarida zo'r ish bo'lardi. Pullarimizni qaytaringlar, o'g'rilaring, qalloblar! Qalloblar! Va'da qilganlaring qani? Orolda o'tada turamiz. Tinchigandan keyin qaytarmiz. Eshitishimcha u yerdan hech kim qaytmagan. Bo'lmagan gap. Pul bilan hatto boshqa sayyoradan ham qaytib kelsa bo'ladi. Ana ular! Ushaylar! Qaytaringlar! Pullarimizni qaytaringlar! Endi o'zlaringdan ko'rlaring. Oy dengizining qirg'og'ida. Janob Krabs, dunyoni bir chetida tanishni uchratish qanday baxt. Firibgarlar ko'payib ketgan. Bir narsani uchun eshitsa tamom. Akancha, sizda bir ishim bor, bu juda qiziq. Shunaqa dey. Xo'sh, qanaqa ish ekan? Xabaringiz bordir. Katta Bredland ulkan o'simliklar urug'ini yo'q qilib tashlamoqchi. Ha, lekin raketa qayerdaligini hech kim bilmaydi-ku. Ha, faqat o'sha o'zga sayyoralik yaramaslardan tashqari. Uni qara-yo. Jondu yordam beraman, janob Skuperfield. Ketdik. Thank you.
Ay, men Bilmasvoyni qidirmoqchi edim-ku. Oy, ertaga. Yo, indinga. Xullas. Yaqin kunlarda uni qidirishga albatta jo'nab ketaman. Yana bilmadim. Vay, menga qara yulduzcha. Qayerda tunaymiz, ha? Bor yo'g'i 20 santik. Eng arzon yotoqxonaga ham yetmaydi. Bordi-yu. Agar ko'prik tagida tunasak-chi? Nima deyapsan? U yerda boshpanasi yo'q mittivoylar turishadi-ku. Politsiyachilar ularni tutib olishsa, o'sha zahotiyor tentaklar oraliga jo'natadilar. Lekin men tentak emasman-ku. Salom. Salom. Gulxan izyon deyotsak maylimi? Salom. Bemalol. Meni ismim Uloqcha. Meniki Yulduzcha. Bu Bilmasvoy. Ha. Ko'pritagida o'tiraman deb hech o'ylamagandim. Shu yerda ham yashasa bo'ladi. Muhim ahillik bo'lsa bo'lgani. Bu yerda asosiysi olov o'chib qolmasligi kerak. Nima bo'pti? Olov o'chsa osmon uzilib yerga tusharmidi? Bu xavfli. Qattiq shamollab qolish mumkin. Keyin hech qanday dori yordam bermaydi. Qayoqdagi gapi boshlab so'gani ham qo'yishmaydi-ya. Chim. Rosa charchabsizlar. O'zing uxla. Men Gulxon yonida o'tiraman. Uxlab qolmaysanmi? Kim? Menmi? Men umuman uxlamayman. Nega burildingiz? Kesib chiqamiz. O'shanda tezroq yetib boramiz. Buzildimi? Shunaqaga o'xshaydi. Qizib ketgan bo'lsa kerak. Bu yog'i uzoq emas. Piyoda yetib borsak ham bo'ladi. Ha? Achchi! Voy, kechirasiz. Mana, yetib ham keldik. Hozir sizni daraxtga chiqarib qo'yaman. Bu yana nimasi? Nimaga bo'lardi? Tepadan o'zga sayyoraliklarni kuzatish qulay bo'ladi. Hey, hazilingni qo'y. Hech qanaqa o'zga sayyoralikni ko'rmayapman. Qorong'ilik uchun ko'rinmayapti. Kun yorishsa, ular albatta ko'rinadilar. Urug'lari bilanmi? Ha, urug'lari bilan. Katta daromad. Ha. Og'ayni, dur, nima qilib qo'yding? Voy bo, nima bo'pti? Biroz uxlab qopman. Voy g'ay, sovuq. Aldoqchi, men umuman uxlamaymanmish. Senga hech narsani ishonib bo'lmas ekan. Ah, voy. Gulxon yonida kim navbatchi edi? Voy, uxlashga ham qo'yishmaydi. Voy, issiq. Chidayam issiq. Yulduzcha, nima qilyapsan? Ha, shamollabdi, endi o'ladi. Nima qilardi, alahlayapti. Yonib ketyapman. Yonib. Ishlar chatoq. Hoziroq doktor chaqirish kerak. Ha, to'g'ri aytasan. Agar bugun doktor kelmasa, ertaga nima bo'lishi noma'lum. Doktor deysan, axir unga pul yo'q. Men topaman. Men haligi ishlab topaman.
İşle buldun. Sendeki işçiden. Bana korasıla. Yıldız canı uzun kutkurman. Bana yetip geldik. Camadanını aç. Kızık. Cüda kızık. Ahır. Ruhlu camadan ki bu. Camadanını koy. Kande kılıbularını avrasam iken ha? Ne bu? Beni geç var iler. Bu yerde man. Kuku. Çek çek. Ha? Tezra geç iler. Evazge pul beremen. Ha, verin. Vay ahmaları. Çek yazı berşim gerek ku. Ha? Pul kanı. Uruglar çı. Uruglar kanı. Oddiy savol tashla. Qilma ziqnalik, mukofot olarsan bo'lgin chidamlik. Xo'sh, og'aynilar, kim uchtanga ishlashni xohlaydi? Kimki oxirigacha chidasa, o'shanga robbarosa uchtanga to'layman. Yaxshi, o'zing semiz basharangni tuta qol. Balki men urinib ko'rarman, a? A, urinib ko'r, urinib ko'ra qol. Faqat kalta yeganingda ovozingni chiqarma. Zarar yo'q, boshim qattiq. Bo'ldi. Oddiy savol tashla, qilsan bo'lgin chidamlik. Hey, qara, hozir qushcha uchib chiqadi. Endi mendan ko'rasizlar. Voy, voy og'riyapti. Biz bekorga pul to'ladik. Sizga ishchi kerakmi? Qo'lingdan nima ish keladi? Hamma narsa. Hamma narsa? Musiqachi, mexanik, olim, eng birinchi kosmonavt bo'la olaman. Oho. Siz sanay bering, sanay bering. Teleskopda oyga qarashni bilaman. Oy. Yana she'r va rasm chizishni ham bilaman. She'rni ham chizasam. Bir yo'la 42 ko'paytirilgan 117080 bitta mitvoyga xizmatni qotirib qo'yaman. Osh qadrli o'rtoq. Kelajakni oldindan aytib bera olasanmi? Urinib ko'rmaganman. Unda men senga kelajagingni aytib beraman. Hozir bu yerdan shunday. Voy. Hech qachon bu yerga qaytib kelmaysan, tushundingmi? Voy. Sira ishim yurishmayapti. Harakat qilasan, turishasan, aksincha bo'lib chiqadi. Kemani buzdim. Bo'g'irsoqni tashlab keldim. Mana endi yulduzcha meni deb. Uning ustiga hech kim meni ishga olmayapti. Balki o'zim shunaqa yaxshi emasdirman, a? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Eshitishimcha ish qidiryapsiz. Jajjim itvolarimga enaga kerak edi. Nima? Enaga? Men bilan bahslashmang, eshityapsizmi? Azizim, aytingchi. Timsohlarni yaxshi ko'rasizmi? Voy, ha, men ularni jon dilimdan yaxshi ko'raman. Unday bo'lsa, men sizni ishga olaman. Bu yoqqa kel. Mittoylarim bilan shu yerda yashaysiz. Uch mahal ovqat bo'ladi. Lekin yulduzchachi, u ko'prik tagida betob bo'lib yotibdi. Unga va'da berganman. Uloqcha meni kutyapti. Yo'q, bahslashmang, bahslashmang men bilan. Shudandan boshlab siz badavlat xonadonda yashaysiz. Qandaydir boshpanasiz uloqchalar miy, yulduzchalar miy? Ular bilan do'stlashish taqiqlanadi. Endi bog'ga kirib ish boshlang. Voy, voy.
Timsohlarni sayr qildiradigan vaqt bo'ldi. Diqqat, diqqat. Olamga mashhur bilmas voy, ya'ni men faqat bir marta. Olam shumul ijroni tinglang. Chigirtka haqida qo'shiq. O'tga qo'nib chigirtka chirillaydi ingichka. Bodringa o'xshaydi. Yam yashil rangda u. Qo'ng'izga ham tegmas u. Pashsha bilan o'rtoq u. Kelib qoldi shu payt chaqqon qurbaqa. Chigirtkani bir yamlab yutib yubordi. Vaq-vaqqa. Ни к дому, ни к дому, нам никак не ожидалось такого вот кота, такого вот кота. Xo'sh azizim, mana tuzalib ham qolding. 2 kundan keyin qabulimga kelarsan. Doktor Shpritz, Vobo ko'chasi. Og'aynilar, qochinglar. Krap, jonginam, qayerdasan? O'zimni dom bog'im. Men bilan bahslashmang, talashmang. Nima, siz haligi? Bilmas, voy bosqinchi. Abetga chopar. Kuningiz bitdi. Jomadoningizni unutdingiz. Ularga boshqa kerak bo'lmaydi. Tentaklar orolida baxtiyor yashashlari uchun hamma narsa mavjud. Assalomu alaykum. Guljon radiosidan gapiramiz. Nega o'zingni nomingdan gapirmay radio gapiryapti deyapsan? Qoida shunaqa gapimi bo'lma. Bugun uchar kemaning sirli tarzda g'oyib bo'lganiga roppa-rosa 10 kun bo'ldi. Bilmas voy bilan bo'g'irsoqlarning yo'qolganlarga 10 kun bo'lgani haqida gapirish kerak. Qo'ng'iroqcha xalal berma. Bo'lmasa umuman gapirmay qo'yaman. Bilag'on qoyasining ajoyibligi shundaki, bulutga qaramay havoga ko'tarilsangiz, tevarak atrofni bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Ha. Nahot kemani topish mumkin bo'lsa. O'g'irsonni ham, bilmas voyni ham, men uni ko'rdim. Ana u kuni kechasi ko'rdim. O'sha gapmi? Balki dobarmiz. Shoyat izlarmiz. Ishonmayman. Indamas ayt ularga, shunday katta kemani ular joyidan ham qo'zg'atishlari mumkin emas. Gap bunday. Vazinsizlik asbobini yoqib, uchar qurilmani osongina boshqa joyga ko'chirish mumkin. Uchadigan qurilma nima o'zi?
Nimaga tushunmaysan, Dumbulvoy? Raketa ilmiy tilda uchar qurilma deyiladi. To'xtang, xayrlashish vaqti keldi. Diqqat, shaylan. Ekspromt. Ekspromt, nima degani? Xotiring chatoqda, Dumbulvoy. Ekspromt degani o'ylab o'tirmay bir zumda lip bug'la to'ldirilgan havo shari uchib ketdi yerdan ko'p nari jazirama yulduz kometa kabi bilmas voyga do'stdir sababi Raketa! Raketa! Bepasta topdi! Vay! Bilag'onning kemasi-ku bu! Men topdi! Nima? Qani? Qani ketdi? Ketdi! Bilag'onning kemasi aql bovar qilmaydi! Aql bovar qilmaydi! Gap bunday. Raketa hech qayerda ko'rinmayapti. Kish! Kish! Yo'qol bu yerdan. Nima bo'ldi? Hech nima. Xo'p, men uni ko'rishni ham istamayman. Ha. Nega unaqa deydi? Nahotki raketa bilmas voydan aziz bo'lsa. Nimaga bilmas voy, bilmas voy deyaverasan? Masalan, men bu qursoqqa chinaman. Gap bunday. Yerda ham, ko'kda ham, yer tagida ham yo'q. Suv ostida ham. Raketa yo'q. Topdim! Topatore, shulki raketa qayda. Hozir o'z ko'zim bilan ko'rdim. Faqat teleskop orqali. Ha. Masala ravshan. Ikkala yalqov raketaga chiqib, o'z boshimchalik bilan uchib ketishgan. Demak, biz ularni endi hech qachon ko'rmas ekanmiz. Diqqat! Bir daqiqa! Bizga ma'lumki, koinotda hayot yo'q. Shunday ekan, bilmas voy va bo'g'irsoq o'zga sayyorada halok bo'lganliklari aniq. Shoshmang. Birinchidan, oyda hayot bor. Bekor gap. Bu hammasi safsata. Ikkinchidan esa, sizlarda raketani yerdan ko'tarib oyga olib chiqadigan asbob yo'q. Biz qadrdon mittivoylarimiz yaratgan asbobdan foydalanamiz. Qiyomcho, menga bir shisha gazli suvdan ber. Hozir. Mana hozir. Yo'qolsin! Bilag'on, yo'qolsin! Yashavar shinga yo'q! Raketa, jon raketa, biz oyga uchamiz. Do'stni qutqarish uchun bor to'siqni yengamiz. Uchib borib, aziz do'stlarni qutqaramiz darhol ularni. Musibat tushgan bo'lsa boshiga, shu kecha yetkaymiz ular qoshiga. Men, sen va u musibat tushganda do'stlar boshiga yordam beramiz ular bariga. Og'aynilar,
agar oydan nariga katta shisha birdan uchguday bo'lsa, bordi-yu uchsa-chi oydan beriga yoki butunlay balandlab ketsa? Sayyorada bunday hol kuzatilmas hech. Fan bizga yordam berar erta va kech. Do'stlarni biz aslo tashlab ketmaymiz. Shu kecha boramiz ular qoshiga. Og'aynilar, musibatda ekan, biz yordamga shoshamiz ular qoshiga. Yapma. Kol kop top op nima dedim yek. Ay, kokariyop. Aa, endi tushundim. Endi birorta kosmik bo'lak kira olmaydi yo, chiqa olmaydi yo. Silgit. Nima dedi? Hecham tushunmayman mani. Raketani qimirlatyapti. Bu parvoz bizni oyga olib chiqadi. Mittvoy kashfiyoti olam shumul bo'ladi. Agar raketa yasamaganimda shuncha musibat yo'q edi. Axir men oyda hayot borligini isbotlamoqchi bo'lgandim-da. Bu masligi mumkin emas. Oyning ichki qismi, ana shu oyning ichki qismida mittvoylar yashaydi. Qoyil. Topdim. Shoshma. Bilmasvoy bilan bo'g'irsoq o'zga dunyoga tushib qolganlar. Men bo'lsam bu yerda xursand bo'lib yuribman. Nihoyatki shunaqa bo'lib qolgan bo'lsam. Qancha masalliq nobud bo'ldi. Shisha janam nobud bo'lay deyapti. Do'stlar! Baxtga qarshi endi, bila qol. Og'aynilar! Og'aynilar! Hech qisi yo'q endi, sen haq ekansan. Men ahmoq. Miyasi aynib qolgan ahmoq. Og'aynilar, meni kechiringlar. Endi bunday qilmayman. Nima bu? Mag'iz. Aytmoqchimanki, oydagilarim oyning ichidagi yadroda yashaydilar. Bilmasvoyam, oyning ichidami? Oyda hayot bor. Har holda bilmasvoy u yerga bormasdan hayot bo'lgan. Hurmatli hamkasb, sizning gaz qatlamini yorib o'ta oladigan reaktiv kuchdan foydalanish haqidagi fikringiz juda ham to'g'ri. Xo'sh, bu faqat men emas, qiyomcha bilan birga o'ylab topdik. Lekin biz qiyomli suvdan emas, haqiqiy yoqilg'idan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Faqat birgina narsa deyishim mumkin. Bilag'on, sen juda zehrlisan. Nahot uni ko'rsam, nahotki bu rost bo'lsa. Barcha ishonchsizliklarga qaramay, siz taklif qilgan formulalar reaktiv dvigatelning ko'tarilishini ta'minlashi mumkin. Mumkinmi? Hurmatli hamkasb, sizni taxminlaringizga qarshi fikr tug'ilib qoldi. Qayer? Oyni ichida-da? Qorong'ida yashab ko'ringchi. Bir tomosha qilaman. Buyrug'imni eshitinglar. Hamma ko'zini yumib, darhol uyquga ketsin. Tortib shunday. Bu salomatlik qonuni. Uni qara-ya, qonunimiz. Balki buyruq bergan kelib qolgandir. Menga quloq soling. Bo'lmasam, achishtiradigan dori yoki achchiq dori ichtiraman. Bildingizmi? Diqqat, diqqat. Bilog'on ikki gapiradi. Ma'lum qilaman, bu dorilar hech ham kishini tinchlantirmaydi.
Vay vay saqa temiri, hazır senge korsatıp koyamam. Şakarning bilmiş şubha yuqatyapti. Karayla, raketa. Vay raketa. Bizning nozik teleskopimiz har qanday kosmik kemani ilg'ay oladi va o'zga jismni ushlay oladi. Buni hammasi tushunarli. Janob Trups, gapni bo'lmang. Men hammasini yozib olyapman. Ha, janoblar, oy biz bilan faxrlansa bo'ladi. Xullas, yerdan oyga yana bitta raketa uchishga muvaffaq bo'ldi. Janoblar, hozirgina ma'lum qilishlaricha, siz bergan 3 milliardni, ya'ni biz bergan 3 milliardni o'g'irlab ketishibdi. Hammasini ya? G'ir zarar ku bu. Politsiya o'zi qayoqqa qarayapti? Bunday politsiyani boridan yo'q, ha? Juda katta bosqinchilik bo'ldi. Ishonamanki, jinoyatchilar qochib ketishgandir. Yo'q, qo'lga tushgandir. Albatta, janob Spruts. Nima albatta? Albatta yo'q. Bu qanaqa tartibsizlik? Politsiya qo'ldan kelgan hamma ish qildi. Biroq qo'ldan chiqarib yuborgansiz, ustingizdan shikoyat qilishadi hali. Janob Spruts! Ish qilib, ular yana boshladimi? Axir biz kosmonavt hayajonni bildirmaslikka kelishgandik-ku. Men bildirmayapman. Salom, ahvollar qalay? Rahmat, odatdagidek turibman. O'zingiz qalaysiz? Savol. Bilmasvoy bilan bog'irsoq qayerda? Javob: kosmonavtlar Bilmasvoy va Bog'irsoq noma'lum yo'nalishda g'oyib bo'lishgan. Uni qarayu, qanaqadir zinalarmi-ye? Bilmasvoy bilan Bog'irsoq ana shu zinadan tushib ketishgan bo'lishlari mumkin. Ular oy qariga qulab ketganlar. Bekor gap. Oy ichida hayot yo'q. Men bunga ishonaman. Qadrli hamkasb, bahslashni hojati yo'q. Buyrug'imni eshiting. Men oy qariga jo'nayman. Vint va Shpunt men bilan birga uchadi. Professor, sizdan iltimos qilaman. Men yo'g'imda siz bosh bo'lib turing. Ishonamanki, men esa ishonamanki, sizga bilag'on, tajribali shifokor kerak. Xabar berishni unutmang. Ana ko'rdingmi, yana qizlarni olishmadi. Balki xavflidir. Buyrug'imni eshiting. Aholi o'rtasida vahima bo'lmasligi uchun buyuraman. Tepaga qaralmasin. O'zga sayyoraliklar kelayotganini hammaga tarqatilmasin. Hamma pastga qarasin. Tinch aholi o'rtasidagi maxsus moslama bu oynachalardir. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Tushunarli. Tushunmaganlar uchun ko'rsatib beraman. Yurasizlar, oynaklar bilan toki unda raketa soyasi ko'rinmaguncha yuraverasizlar. Yana bir marta g'alchalar uchun ko'rsataman. Moslamani olasizlar da va yuraverasizlar toki. Oxirgi marta butunlay esi paslar uchun ko'rsataman. Moslamani olib. Qaranglar raketa. O'zga sayyoraliklar, ha. Qo'ying. Vahima qilmanglar, pastga qaranglar. Janob Bog'irsoq, falokat. Nima bo'ldi? Ikkinchi nonushtani ham o'tkazib yubordingiz. Axir ovqatlanish tartibini buzish mumkin emas. Voy, og'aynilar.
Axir bu bilag'on-ku. Meni do'stlarim raketada uchib kelishibdi. Janob bo'g'irsoq, ovqatingiz-chi? Tomkollalar, ahmoqlar, nega qurolni tashladingiz? Darhol qurolni qo'lga olib, tayyorlanib, ularni o'qqa tutinglar. Yana bir marta ko'rsataman. 1, 2, 3. Hushidan ketdi. Hozir men unga sun'iy nafas beraman. Og'aynila, men sizga bilmasvoyni jomadonini olib keldim. Bilmasvoyni? Uni o'zi qayerda? Uni politsiya ushlab olib, kemaga o'tkazdi-da, tentaklar oroliga jo'natib yubordi. Og'aynila, og'aynila. Do'stlar, og'aynilar. Bilmasvoyim men. Butunlay unutib qo'yibman. Şu yaram yaxşı-ku? Bilmasvoy! Bilmasvoy, bu yerga kel! Men bu yerda bosh qovlovchi, haydovchi va zahmatkash ekanman. Shu yam ish bo'ldi. Kechgacha aylanib aylanib yugursa bo'lgani. Aytmagan. Nima bo'lsa bo'lar. To'g'ri aytasan. Yashavar bilmasmi? Yashavar, qo'y. Yasha. Bunda axir kech bo'ladi-ku. Hozirgacha hech narsa bo'lmadi. Bundan keyin ham hech narsa bo'lmaydi. To'g'ri. Hech narsa bo'lmaydi. Hech nima. Og'aynilar, eng muhimi
Hiç narsa hakkında oylamay, kursant ve inak yaşaş gerek. Bunu men ait yapmam. Doğru, gidelim doğru. Barakalla. Şu ya miş buldu. Geç geç aylarını paylan yugursa bu yanı. Hiç kim aitmagan? Nima bo'lsa bo'lar. To'g'ri. Yasha var bilmez mi? Yasha var. Yasha. Bunda axir kech bo'ladi-ku. Hozirgacha hech narsa bo'lmadi. Bundan keyin ham hech narsa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Hech nima. Og'aynilar, eng muhimi hech narsa haqida o'ylamay, xursand va inoq yashash kerak. Bunu men ait yapmam. Doğru, gidelim doğru. Barakalla. Mayli, mayli marhamat. Bitti menge kereyim. Karaya ne dedi? Tentekler kumandanı. Sensiz hem işim bitedi. Kayıkta sensiz uzun yaşayım. Meni tanıyapsanmı? Yok, tanımayapman. Yok, tanımagani makul. Ya, bu siz mi? Janob Grizzly. Jim, bu meni emas. Seni kim yubordi? Hiç kim o'zim keldi. Nega arg'im chog'da uchmayapsan? To'g'risini ayt, seni Spruts yuborgan, ha? Spruts? Spruts nima aloqasi bor? Jim. U meni qo'yga aylantirmoqchi. Hech narsaga tushunmayapman. Mitva qanday qilib qo'yga aylanishi mumkin? Rostdan ham hech narsa bilmas ekansan. Yana jurnalistmiş. Sharofatingiz ila sobiq jurnalistman. Afsuski, buna sababini ayta olmayman. Bu buyrug'ida. Baribir hech narsaga tushunmayapman. Men hech qachon boshliqlarning buyrug'iga qarshi gapirmaganman. Hech qachon. Gapira olmasangiz qo'shiq ayting. Qo'shiq? Qo'shiq aytilsin degan buyruq bo'lgani yo'q. Shoshma. Aytsam aytaveraman. O'yin kulgu ermak oroli. Har kun, har on, har soat bizni aylantirar qo'y qo'zalarga. Janob Spruts har yili shundoq betashvish va beg'alva quvnoq ermak bilan ovutar bizni. Bisyor bunda nozu ne'matlar, meva cheva, sabzavot va non. Quvonchimiz, shodligimizdan tayyorlaymiz shirinlik pinhon. O'yna, quvna, yayra sho'x, yeb ichkinu bo'lgin to'q. Hech narsani o'ylama, hech narsani so'ylama. Va nihoyat bemajol anglaysan, ushbu orol ahmoqlarning oroli, hayotingning zavoli. Cho'qqosha, tog'osha, jovdiratib ko'zingni, yugurasan, tinmaysan, unutasan o'zingni. Ota-onang yodda yo'q, o't ulanni tishlaysan, samolarga qara olmay go'yo dilni xushlaysan. O'yna, quvna, yayra sho'x. Yeb ichkinu bo'lgin to'q. Bilmas voyjon, kerak emas, iltimos. Sen kimsan? Me.
Vazımsızlık. Nima bol yaptı? Hiç nersiga tushunma yapman. Ular uçup gelişti. Hiç yapsam mı yıldızca? Kim? Bilag'on, bilag'on jon uchib kelibdi. Uni kelishini, bizni qutqarishini bilardim. Voy! Ura! Hozir meni rosa tuzlashadi. Xo'sh, salom. Shovvozlar, vaqtliroq kelsalaring bo'lmasmidi? Biz bu yoqda kutib o'tiribmiz. Ularni parvolari palak. O'rgildim sizdaqa qutqaruvchidan. Shu gapdan keyin sen jinni bilan umuman gaplashish istamayman. Kech bo'lsa ham kelganimizga rahmat degin. O'g'aydilar, balki meni qutqarish uchun umuman kelmaganingiz ma'qulmidi? Men bo'g'irsoqni yo'qotib qo'ydim. Voy, bo'g'irsoq, qayerda eding? Men ovqatlanish tartibiga rioya qildim. O'zingni qanday his qilyapsan? Yaxshi. Nima edi? Nima bo'lardi? Bu orolda uzoq vaqt qolish mumkin emas. Ayniqsa bir xil ko'ngil ochish ishqibozlari uchun. Yana ozgina qolish mumkindir axir. Boshqalarni ham qutqarish kerak-ku. Bekorga ovora bo'lasiz. Spruts yana boshqalarni yuboradi. Nima qilish kerakligini men bilaman. Diqqat, tentaklar orolining mudhish sirlari oshkor bo'ldi. Nima dedi? Maxsus muxbirimiz voqea sodir bo'lgan joydan xabar qiladi. Biz dengiz tubidamiz. Janoblar, qarshingizdagi orolning yuragi. U talvasa bilan o'ryapti. U to'xtab qolyapti. Demak, bu nima degani? Bu degani, Sprusning kimyoviy zavodlari to'xtayapti. Ular endi zaharli tutun chiqarmaydi. Bu men haqimda shekilli. Vazinsizlik ajoyib narsa ekan. Gap bunday. Zabarda jurnalist Yulduzcha va biz yerlik mittivoylar bu jahannam mashinasini to'xtatdik. Ishonamizki, endi boshqa hech kim qo'y va qo'zichoqqa aylanishni xohlamaydi. Bu nimasi? Meni kimligimni unutishgan ko'rinadi. Og'zini ochib qoladiganlardan emasman. Meni Spruts deyishadi. Sir oshkor bo'ldi. Alvido dam olish oroli. Hammasiga o'shalar sabab yaramas kelgindilar. O'sha ahmoqona raketalar yo'q. Ahmoqona urug'lari bilan ular meni rasvo qildilar. Muttahamlar! Daydilar! Qani, navbatdagi. Xo'sh. Xavfsiz, chinakam hayotimiz endi boshlanadi deganda sen uchib ketyapsan. Hech qisi yo'q, biz yana uchib kelamiz. Bilasanmi, senga bir gap aytmoqchi edim. Sen baribir yaxshisan. Hatto yaxshiligini o'zing ham bilmaysan. Balki senga shunday tuyulgandir, a? Nega endi tuyuladi? O'zim shunday. Voy. Hayır. Hayır. Yaxshi bo'linglar. Hayır. Yaxshi bo'ling. Yana kelinglar. Bor keldim sendaqa gullar shahrini bilmas voydan. Yerlik mitti voy.
Ketmaylik yiroq, yillar o'tsa-ki hamon yuragimiz intilar, doim uyimiz tomon. Unda quyosh charaqlar, qushlar sayrar tinmayin, bog'lari ko'p chiroyli, chechaklari xo'p mayin. Daraxtlarning shoxlari mevalardan egilgan. Sharbatining ifori xo'p uzoqdan sezilgan. Shundoq daryo bo'yida o'z uyim, eng aziz joy. U ham meni juda ham sog'ingandir, hoyna-hoy. Olis ona yer, jonu dilim ona yer. Unda quyosh charaqlar, gul vodiylar yaraqlar. Yuragimiz intilar, doim uyimiz tomon. Vodiylari, bog'lari, nurafshon va charog'on. Shundoq daryo bo'yida o'z uyim, eng aziz joy. U ham meni juda ham sog'ingandir, hoyna-hoy. Hey! Qoyel! Qiyosh! Oftobjon! Og'aynilar hammasi tugadi! Endi yana yangitdan biror joyga uzoq safarga ketishimiz mumkin! Yo'q, Bilmasvoy, sen bir o'zgarmaysan. Bu juda soz. O'zgarmaganim. Agar men o'zgarsam bormi? Bizni mana shu qiziqarli hayotimiz o'sha zahoti zerikarli bo'lib qoladi.